Yakın bizni вспоминаем aka. Assalomu alaykum. Ana ochiq olma. Секрет ochiq aka, kamera qarang. Necha yillardan beri ochilmagan. Qara, ne. Ha, o'rta ochilsa kerak, o'rta. Опа, все. Shuni mana shu divan tarafga tort. Ishlab turish kerak. Ayo. Ne, просто mana bu divanni orqasiga qistir. Qistirib qo'yaymi? Ha. Qissak bittasini. Bunisini ham? Unisi ochchi, unisi. Qanday ko'rinyapti aka? Четкий, четкий. Четкий mi? Ana bu. Nasıl yopamizmi? Orqa tarafi. Qaysini? Bunisi Pardon. Qistirib qo'ya olmaymizmi uni? Ha, qaytiraversin. Agrobank. Xo'sh. Aka, bu слишком яркий ko'rinyapti ekan. Четкий, четкий, men свет lar shunga to'g'rilab oldim men o'zim. Bo'ldi, pardani emas tushiray. Xo'sh. Joy qayerda o'tiramiz? Mana shuni tortamiz, ha. Mana kel, uni ko'taray. Mana shuni qo'y. Qanday? Четкий. Ikkita qilib qo'yamiz mana shuni, yana bitta olib. Agar bunday o'tirsak, bunda to'rtta giroy, bu yerdan съёмка. Bu yoqqa ham ko'chirish, bu yoqqa ham ko'chirish bo'lishi mumkin. Kelishtiringlar endi sizlar. Sizlar yoshlar. Nima deysiz? Bu yerda turaversak bo'ladi. Ha? Bu yoqqa kamerani qo'yib, bu yerda keyin pauza qo'yib. Yo'q, mana bu fon ko'rinmasligi kerak. Ha, да. Лишь бы mana shu taraf bo'lishi kerak, chunki тут естественно. Yoki buni mana divanni bu yoqqa ko'chiramizmi? Mana misol. Короче, stolni bunday qilib, divanni bunday qilamiz ya. Да, давайте, было бы круто. Когда вы меня снимаете, только этот живот надо сначала убрать, потом вот можете снять. Все в черном же. Всем ассаламу алейкум. Приходите, у нас чай-питье. Ha, buni yoqqa olib turib. Все, это убираем. Как этот админ сказал, все, админ, конечно. Aha. Endi-chi? Bitta shuni olib turasiz, aka. Bu yerda mana Bular olib bering. Qochgan ekanda завтрак ham qilmabdi. Стройку тоже работал, да, вот поэтому я знаю. Плюс-минус. Именно, без этого никак. Boss qanday o'rnak bo'ladi? Действие da. O'zi ko'rsatib berish kerak. Лучше. Bu boss emas, bu liderlar. Qanday endi ko'rinyapti aka? Ha, Да, супер. Tayyorgarlik ishlari jarayonda. Sizga qulay bo'lsa, bizga shuncha. Like sizga. Keyin. Like. Oppa. LED faralarda. Og'abek ukamni yaqin opang bor. Ukam сосед bo'ladi. Сосед? Да, Shundaymi? aka, to'g'ri. Bilaykan, брат, videoga tushdi. Fedya родной. Всем ассаламу алейкум. У нас Бургер. сейчас ужин. Biza Как Burger бы- King, mana Burger King. Эмблема Burger King что готовит? Бургерный Ролтон. Qarang, sotmaydi. Умный bola. Да. Так держать. Да, mana. С первой попытки. Yoqdi, yoqdi. Men olmang, men olmang. Sen o. Не Отбой. Варто было. Другой раз. Kalyan tepdimi deyman. Uy! Sal qoldi. Yaxshiligi bor qarabdi. О, Бля. Я тоже попал Bu два. joyda o'sha kesib tashlash kerak. Bunaqa ovozlar Это chiqadi. обязательно. Video kesilmaydi, uzr. Real. Чуть инвалидом не стал, да? Divancha jo'ra, jo'ra. Bitta divan to'laydi. 300 ming. Как раз bugun oyligi bor shu. Yo. Yoshlar. Otish bilmayman, aka, buni. Harakat, qara. Aka, yaqinroq qo'ying, чтобы четко ko'rinsin. Tushiring pastga. Xo'sh, birinchi klass. Zam otasiz. Birinchi marta master klassda. Shoshmang, bunaqa. Ha. Xo'sh. Yaqinroq, yaqinroq. Aha. Mana bu sen. Mana bu kafe. Mana bu, mana bu. Aha. Liniya ko'rasan, ha? Aha. Ketdi. Shoshmang. Bizda Chuqur nafas. Uyga. qadaldi, lekin jonliroq. Ha. Hoppa. Yana bitta. Ah, qadam, ha, atang bo'ladi. Yoshlarga motivatsiya berishda unutmaymiz. Самое главное, birinchi bor otishingda sen ochko olasan. Bir. Это уже мотивация. Sen кто-то чему o'zingiz по-русски С первого раза. Немножко. Ma, Qanday? Слушай. Давай, men ham давай. Ye. Aha, operatordan ko'ramiz. Ham video olib, ham otish qiyin, lekin shundoq ham почти центр tushdi. Bitta bo'lsa ham. А, ничего, mayli. Я вообще-то левша. Chap qo'lda otaman. Mana chap qo'lda bering. Давай. Oo, ana. Ketdi. Hozircha oldi. Linacha bilan. Uy, birinchi martada. 11 ochko. 11 ochko. Да. Бля, два. Nimaga xatolar? Ah, Uyga. Домой. Rakurs shunday ko'rsatdiki, что men o'ylayman. Yetadi. O'rta Яблочко ga tushganday Да. ko'rindi deb. Kayfni kameradagilar his qildi. Чуть-чуть. Да, кстати, biz kofe ham ichyapmiz. Menga bittada maylimi, ikkita ko'plik qiladi. Нет, три в одном или Три в одном, три в одном. один? Только не люблю латте, не люблю. Есть кофе? Вот это. O'zimizni boyagidan qolmaydi. Вот это? Да, красный. Тебе это? Ey, ey, Ha, ey, kerak. ey, Ye, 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 ye. Aka, Ye, ye, kola ye. iching, морской iching degan. Men sinovimda bo'lganda ikkiga bo'linib ketadi. Okey. Yo'q, bo'lmaydi, mana shu stakan нормальный. Shu aytgandek ozgina ozgina qo'y. Ichilmaydi. Necha kishi ichyapti? Shu qo'ying, bo'ldi men. Bo'ldi, kamgina qo'y, bo'ldi. U erib turadi, qolganiga endi damlayverasan. Endi bu yoq riskda sinmasa kerak, endi baribir стекло da baribir. Latte kim ichadi, senmi? Давай. На больше ko'pik, а latte больше молока. Menga ta'mi yoqmaydi latte, nari olmaysan. Hammani o'zini fikri bor. Bu yoqqa latte yoqar ekan. Bu yoqqa Latte. Bu yoqqa ham latte. Men ham latte ko'pik, to'g'rimi? Ammo nagi qop qora bo'ladi, прям achchiq. Espresso. Espresso. Espresso, чем americano, по американо. И полстакана холодной вода. Bu amerikanoninkimi? Этот, экспресса. Jo'ra, kofe ichasanmi? Eng zo'ri Mak kofe 3 в одном yoshligimizda ichgan. Qanaqasidan? Latte bo'ldi. Африканский черный кофе bor. Российский три в одном latte bor ekan. И bitta узбекский. Yo'q, отмена, o'zi egalab ketgan u. Занят u ham. Ha, bo'ldi, российский ekan. Вот. Siz Rossiyaniki? Основном shu yoqda ko'p. Buni Analiz ketyapti bu yoqda. Ha, Burger Kingda ishlaydigan брат kofe 3 в одном tayyorlayapti. Обидно, обидно, обидно. Вообще-то машинка должен наливать все кофе, нет? Ну да. У нас ручная. Здесь машины нет. Sorry. Это полный заливать туда не надо? Да, все уже можно. Profillar Знаете, qachon qachonlardir anaqa qilgan. Когда у нас нету ложечка, у нас будет вот такая ложечка. Реально? Мы такое не пробовали? Meni bilan pashshalar chaqyapti. Понимаю. Bilmadim, qayerdan chiqarishni. Qozog'iston. Qozog'iston keladi ha misol. Казахстан. Бауырлар. Senga qanaqa joy? Три в одном ложка? Не обычный. Обычно. Keyin Ovqat 3 в одномda o'sha McCoffee'ni sen aytgandek ikki xili bor. С карамелькой bor. И без карамелька. Menga без карамель yoqadi. Так круто. Я не так разбираюсь, если. А я разбираюсь. Так, ideyalaringni, типа актерский laringni qo'shib, qo'shib anaqa qilaver. Faqat не переборщи. Oshirib yuborma. Камера начали. Burgut, burgut, aloqadan. Пуск старт kerak. Ko'z tegmasin Mac Pro'da. MacBook Air. Anonsi nima? Nimasi? Versiya? Sonoma 14 2021. 2021 nasib. Saqlashgan nima? O'rtog'im Anvar. Yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Assalomu alaykum. Gruppadagilar. Keqa? Kino ko'ryapman. Cobra Kai. Tavsiya beraman ko'rishni. Qanaqa u, jo'ra? Illik seriali. Serialmi? Ko'rib bo'ldingizmi, yo'qmi? U nima, real voqeami? Amerikan kinosi. Ha. Hozir ko'ryapman. Karatistlar bular. Karatistlar? Ha, Sen ziraysiz-ku, jo'ra. Oltinchi nima keldi. Qiziqdim. Sport bo'lgani uchun qiziq. Ay, bilan o'qidim ha. Ispaniya Barselonaga borgan joyimi hozir? Yo'q. Ha, boshlanasizmi hali? Evet, hech kim qiziqmaydi sportga. Hammasi kayfusha, tak, anu, kompyuter, Bitta qarab ber, men tushmayapman ha. Yo'q. Yo'q. Ya, bo'ldi. Qo'l istig'ish kelmayapti. Zo'r, lekin vaqt o'tkazish uchun kino zo'r. Nima deding? Cobra Kai dedingmi? Cobra Kai, olti sezon. Ilta kinoda ko'riladi bu. Kayf kino. Tavsiya beraman. Abdush. Men yangi sezon chiqadi, birdan ko'raman da. U U yopilmagan. chilim ustasi Bobosh. Bobbi. U 6-sezon. Bobosh. Yangi aktyorlar qo'shilgan, chetdan международный turnament ketadi-da, turnir. Ishing tugadimi? Soat 11:30. Конечно, tugaydi. Сосал пошел. O'xshab. Можно попробовать? Нужно. Chilim. Yordam kerakmi? Yo'q, yaxshisi. Sherbetmi? Yomon bajarsang keyin Tancha. orqali kuzatib turgan bo'lishi ham Yoqmaysan. o'zim bajarishim. Bo'pti. Unda ketdim. Ay, akamga yaxshi ko'rinmoqchimisan? Bunaqa short deydida bu. Short videolar olma. Yo'q. Yo, buni qo'shmayman. Bunaqa olish kerak buni. Yo'q, qisqa bu. Tushunayapsanmi? Kam 10 sekund bo'lishi kerak. Ya bu telefonni, короче, Redmi'da tushunayapsan, kameraga kirib qo'shgunicha ham sekundlar yo'q bo'lib ketar ekanda ancha payt. Men shunaqa zo'r kadrlar olib qoldim. Максимально. Qo'shiq ham qo'ygan. Yo'q, qo'shiq bunga kerak yo'q. Xo'sh, shunday авторский lardagi asta albomni yov beradi. Jigar, ketdingmi? Оборотlar yo'q deb. Dada boy, uydimsi. Mayli. До встречи, брат. Брат за брата. Denis. Qayda? Shu yerda. Qayerda? Nimasi? 50%. Mol bozor chiqamizmi, yo'qmi? Erta chiqish kerak, ha. Telefon qil. Albatta, men shu yerdaman. Kontent olmaymizmi mol bozorga chiqib? Iya, u yerda mumkin emas lekin. Raybaningni olsang bo'ladi. Qo'y, ey, shatda ayollar, shatda erkaklar kerak emas. Har bittasi bilan разбор qilib chiqaman keyin. Ha. Sizni rasmda На самом деле boyagisida ham yozilgan, lekin mumkin emas. Men katta cho'chqa bo'lishim mumkin edi. Ye. Bekon bo'lib qolishim kerak edi. Semizmi? Xalq bermayapti. Bemalol. Hazillashyapman. Men Miguelman. Qo'shiq bo'lmasa bo'ldi. U kompyuterimni oluvdimda, u kompyuterga oluvdimda, bunga olmabman. Qancha assistda bo'lyapti? Hmm. Undan boshlaymiz-da tepa. Nimadan boshlandi? Kattaqo'rg'on ketishdan boshlandi. Faqat yo'lda o'zini olmagan bo'lsan chiqib, gapirgan bo'lsan odamga o'xshab. Ну, tepa gapirdim desam bo'ladi. Kam gapirdim. Hay. Lekin fantaziyalarni qo'shdim. Laboda oyna almashtirayotganimda zo'r action chiqadi. Mayli. Hozir bu videoni montaj qilishimizdan смысл nima? Смысл, masalan, ertaga Anvarim jo'ramda. Xo'sh. Bilsangiz, Abror Muxtoralining bitta gapi bor. Do'stingga 1 soat vaqt ajratsang ham tepa savob ishlaydi bu. Tushunyapsizmi? Tushundim. Mana shuni gapini qo'yib yuboribdan tepa o'yna boshida tepa ketyapsiz Kattaqo'rg'onga, u qilyapsiz, bu qilyapmiz. Qaytishda shu suvli manzarali joyga keldik. Do'stim oyna almashtirdi mashinani. Tepa shu Real Gapingni bir eshitib qolganman-da bir domladan. Endi polni yetkazib berolmayman, tushuntirib beraman. Do'st bilan qancha vaqt o'tkazsang, ertaga mana shu o'tkazgan vaqting hisoblanmay ekan. Ozgina siljisang, kamera signal olyapti-da. O'rtasida turishing kerak. Tushuntira oldimmi? Boshqatdan. Juda zo'r baza bo'ldi lekin real. U qanday? Baza bo'ldi. Do'st bilan masalan vaqtni qancha ko'p o'tkazsang, umring, yashagan oning hisoblanmaydi shu. O'tkazgan vaqting, ha. Do'sting bilan. Do'sting bilan o'tkazgan vaqting hisoblanmaydi deb. Yaxshi yomon kuni ma'lumda turadi. Shunday. Nasibini shunday aytmoqchi bo'lganim tepa mana shu. Sen menga aytding-ku boyagi, oldimga missiya qo'ydim. Endi nasib bo'lsa do'stlar bilan ko'proq anaqa qilaman. Da, men bir soat hech bo'lmasa bir nima deydi, bir kunda bir soat ajratib. Do'stlar emas, yaqin insonlar tepa masalan. Yo'q, понял, men seni tushundim. Kim menga yaqin hisoblab olsam, shu odamga aytaman, tepa men hayotim shunday. Video YouTube'ga qo'yib boraman. Sen ertaga mendan ketma, chiqar, baribir jo'rlar yaqin. Shu videong o'chir, yoqmadi, unday deb. Ammo sen aytmang hali. Aytganim yo'q. Короче, men ham mana shu narsaga amal qildimda. Shu aytgan kuningdan boshlab o'zim o'ylab ko'rdimda. Men dedim, nima zombi bo'lib ketyapman dedimda. Nima qilibdi dedim, jo'ram uchun hech bo'lmasa yarim soat telefonda gaplashsam, uzoqda bo'lsa ham dedim. Baribir endi o'g'il bola bo'lsa ham baribir dardlarini aytadi, qilgan missiyalarini aytadi, erishgan yutuqlarini aytadi-da. Maksimal o'sha ham qiladi. No, menimcha eshitish kerak deb o'ylayman. Na, men shu tepa buni o'zim bilaman, odam har bitta gapirayotgan masalan siz ham uni aytish shart emas deb o'ylayman u gaplar. Men tushundim, men ko'p bo'ladi anaqa narsa, jo'rlarim bilan, yaqinlarim bilan, jigarlar bilan ko'p video tushaman. U fazogir birinchi bo'lsin deyapman. Ha, yaxshi, zo'r. Qani mana shunaqa videolar olib kelsangda, mana jo'ralaring bilan vaqt o'tkazganlaringda Endi ko'proq Ha, suhbatini hammada iPhone bo'lsa, Вдруг, nima deydi? Redmi bo'lsa, hech kimga aytolmay shunchaki eshitayotgan odam izlayotgandir-da. Misol uchun, anavi seni eshitishingni xohlayotgan bo'lishi mumkin. Qanaqadir gaplar bo'lishi mumkin, qanaqadir barda banalni anavi o'rgangan bo'lishi mumkin, kaki va kokteyl o'rgangan bo'lishi mumkin. Bironta menga aytayotgan siring bormi, jigar? Sir? Sirni o'zi yo'q-ku. No, sir bo'lmasa ham qandaydir gap bo'larki, shu jo'ramga aytishim kerak deb, ey, keyin qo'y, aytmay. Kechirasizlar. Alo. Bor. Aytaveraymi? Endi aytmay tur endi. SMS qilib yuber. Bo'ladimi? Bo'ladi. Запись ketmayapti-da unda. Bu ketyapti-ku, самое главное, kamera. Ha. Oz pasayadi. Aytgancha. Bobosh, bitta telefon olib kelda. Qayerda? Siz kelganimni sezasiz. O. Pastda? Hamma shu yerda. Pastda. Sen qayerda? Ke, pastdamiz. Kamera yo'q. Ishlamaydi. Shunaqa blogermiz. Oddiy Damazda yuradigan. Shukr qilish kerak. IC'ni ko'rdim. Raz raz birga tog'a qadam. Bu bo'yicha hisobot. So'rang. Anka. Kirma jo'ra. Bersa shirin. Zarur narsa. Prinsos keldi. Boshqalar ko'rishini xohlamasdim. Uydagilar yaxshimi? Vaqting bo'lsa bir ikki usulni o'rgan. Raz raz birga tog'a qadam. Lochin, lochin. Albatta. Telefon zaryad o'lyapti. Zaryadching bormi? Bo'pti. Ay, mayli. Uni o'zimga qilib qo'y. Telefonlar ko'tarmay uxlabsan, a? Kartochkada yo'q qo'yibsan, ha? Yo'qmi? Siz yana Adinadimmi? Omadsiz bir to'da mushuklar. Ha, senga bunga men Bunga ham bugun nima bo'ldi-da bu? Kecha meni Instagramga tushdida bu. Insta. sizlarga qattiq Rustam o'rtadami kamerada? Rustamchi? Maksimum o'rtasiga uni qo'yib. Трендовый muzika bormi? Kelishingiz Ha? haqida siz Qanday? Men Трендовый muzika shunday Instagramda hozir shunday. Ko'rding? Buning uchun Instagram Ko'rmayapmanmi hozir? uzr so'ramayman. Ha aka, yo'qmi? Yo'q, qo'yma, qanaqa muzika? Cobra Kai bu Kista to'rtlar keyin muzika. Yo'q. agar ishdan kuchli Rosa men bo'lsangiz jismonan kuchli bo'la olmaysiz. rosa istoriya qo'yaman-da, tushunasizmi? Ha, bosib. Hozir hammangiz zaifsizlar. Buni bilaman. Endi Bo'ldi, mana man bitta estetik kanal bor, estetika. bitta muzikani oldim. Man. Узбекский anavi vibe, типа anavi, man ko'rsang. Mana shunaqa narsalar ko'raman-da. Qiliqishim g'alati edi. Unchalik g'alati ham bo'lmaganman, lekin qizlar bilan Uni emas, otini Aka chinim berasan, bu. bo'lmaganman. Xuddi kobra 18 plus emas. tashlagandek Chakmi. omadsizlikni tashlab haqiqiy Biz kuchga farzandli ega bo'lganman. bo'ldingmi? Siz ham bunga erishasiz. Ajoyib. Меня не снимай. Kobra Kayga xush kelibsan. Qarab anaqa аккуратный kanalda. Elay, senga nima bo'ldi? Типичный Amir? yoshlar kanali. Shoshma, haligi labi chandasi yemisan, oshna soching chekimas. Inakda mana shunaqa narsalar kech bo'lganda. Ko'ryapsizlarmi? M5 F90. Kimligingizni farqi yo'q. Ayol. Xafa bo'lganda bitta qarada. Muhimi kuchli bo'lishingiz. Tushunarlimi? Mana shunaqa estetik narsalar qo'yib turadi. Uni ogohlantirib, juda qattiq zapar yuraveradi. Keyin hech qachon kechirmay yuradi. Qayerdan shuni videoga oldim deb. Bugun yana bitta video olibdi. Tagiga bu endi umuman olganda telegramlarim ko'p. Bu esa mana bunaqa faqat ish uchun. Xuddi shunday, sensey. Yaqinlar bilan gaplashish uchun. Rossiya oilam yaxshi, shu bor, yaqinlar bor. Lek qolganlar buyog'i hammasi bu yoqda. Kontent bu yerda. Nima ko'rgim kelsa, mana shu yerdan ko'raman. O'ppa filmni. Istoriya qo'ydim jo'ra. Qo'qqisdan chiqdi. Qo'qqisdan chiqdi. Telefon olaman degan Instagram yo'q-ku, yo'q. Bo'ladi. Turing qo'yib vaqti tiring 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 keladi, bo'ldi, tushunamiz. Hozir shu kontent bo'lsin. Да. O'rtada yo'qda ozgina moment mana qilish kerak. Bilaman, shuni hisobini olgandagi yozaman. Jigar, talant bor menda, talant O'chirayapman, bor. ey. Ey, Qani? Bugun. Qanday chiqdi? Zo'r chiqdi. O'chir, akam ham bor. Bilsam biza yaqinlashganmiz degan. Kalonxonada o'tirgan. Ha, лучше yashil bo'larku, ashuni qo'shib qo'ydi. O'chirib tashlab. Jigar, по-братски. Unaqa she'r yashil qo'ymi? Va tashlaydiku. Jo'ray. Bu birinchi istoriyam hali. Sen nechtasini aytasan o'tirishda? Tintak qo'shma. Montajyorov. O'chirib tashlay. O'chirma. 100 000 so'm pul bersang, 2 million so'm deb o'ylabman. Chekaman deyapti. Sharbat chekaman deganda, Sharbat emas bu. Orbit. Zlochka. Yeysanmi? O'chir, desam. O'chirmayman. Urib tashlasang ham o'chirmayman. Nima? Nima o'chir, o'chir deysan. O'xshaydimi? Bo'lmasa. O'tdi. O'ynabdi-ku, 123 ta сообщение bor. Kecha istoriya qo'y desam, meni qo'yma istoriya. Xafa bo'lgansizlar bir birlaringni siz. Shunday men bunga chiroyli zakatni olib beruvdim. Nima katta? Zakat. Bitta ko'rsatda jo'ra. O'chiraverdim men. Yo'q. Ha, tema bo'lyaptimi hay? Chiqib. Kecha itib qaldirdi, itib o'ynang, Muslim. Kuchlimi? Kuchli, kuchli, zo'r sen. Men Dota o'ynagan paytim Dota git o'ynayverdim. Ha, u ham to'g'ri lekin. Amin Dota o'ynab yurgan vaqtlarim. Hozirgi dotachilar Dota o'ynamasdi. Bog'chaga boray edi. Yo'g'immi? Men Dota o'ynamayman. Bo'ldi, tamom. Aytyapti-da, MX deyapti-da, monitor katta deyapti, tushunyapsizmi? Kimda aytyapti? O'zi aytyapti. O'zini? Monitor juda katta deyapti. 32 televizor turibdi deyapman-da. Ha. Videoga tashlayapti. Ha, jo'ra kuchi bor. Adashmagan bo'lsam, adashmabmiz значит. Ketasiz, adashibman-ku. Beatboxer. Да. Uy, Qani? Ha, pastdanmi? Farqi. Sen yutdingmi? Yutdimmi? Nega Qancha тренировка qilgansan mana shuni? No, uncha ko'p emas, no, kechasi O'tirib jo'ra. Довольно серьезно vaqt yetgan, javob berib aytaman. Ne? Ularga cho'ziltirib ber. Ularga ko'p cho'ziltirib Да, ber. zo'r. Meni qachonlardir o'rganmoqchi edim. Oy, oy, Ishga kirib oy deyish kerak. Oy. Zager, shuni tashlab. Ko'rdingizmi? Uncha ko'p vaqt ketmaydi. Ya, mana Oy. og'rib Oy degan payt, oy degan payt aytmash kerak. Bizni bolalar Kirgiziyaga boradigan bo'lib qoldi. O'sha Ha. Issiqko'l, yo'q. Sarchilikka boradigan bo'lib qoldik. Xarajatni aytdi, mana shu ishdan ketayotgan dedi, mana shunaqa joyga bor ekanmiz dedi, nima deydi, qo'shni davlatdagi Norvegiyaga bor ekanmiz dedi. Yo'qlabsan, yo'qkan. Boramiz deydi. Javob Nasib berasiz-ku. bo'lsa biza mana shu oktyabrni nechilariga borsak kerak, bitta marshrut qilib. Zo'r bo'ladi. Miyani eng zo'r ochadigan narsa bu travel, anavda sayohatda. U ikkalasi yurishi kerak. Mana video erta qo'yiladimi? Ikkalasi Ha, hozir ko'ramiz. Shuncha katta ko'p qoldi. Yana urushib ko'p. Shu montaj bo'ladi deysan, o'zgartirmaymiz deyapsiz. Bo'ldi, tamom, hech narsa Yana montaj qilib bo'lganman, qo'yib bo'lganman, uni ertaga soatida bo'lib ketadi o'zi premyera. Nimasini unga qo'shib qo'yib bo'lmasa, hech narsa tamom, aylangani real videoda bu. O'chiray i. Ey, ko'rib bo'ldi o'zi, o'chirmayman. Hey, u Spam beraman meni shaxsiy nomimni qo'ygani uchun. Mayli. Istoriyaga ham qo'y. Отправление видео. Aka, o'yin. Videoni ko'rsat. Akam yashirdilar. Qanday долбоёб misan shu Instagram? Qanday yaxshiroq? Erta olib chiqib qo'yishim. Erta olib chiqib qo'yasan, реально zo'r edi, zo'r narsa. Do'sting aytyapti, qanday yo'q deysan. Ha, qachongacha endi? Sherzod aka, qanisiz? Olib kel. Olib kel cho'chqa bolasini, olib kel. Shu? Nima, sekret nima? Ha, Yer topganlarini. Film deb aytaman-ku. Or cho'chqa bolasini deb quvlab Shunaqa cho'chqa punchlar. bolasini. Yer topganlarimni. Bo'ldi, jo'ra. Yer topganlarimni o'zi. Lekin internet uncha ishlamaydi. Yer topib bersin. Chupadan topdi-da. 25 santimetrlik plitadan o'tguncha. Olti yetti. Yigit qilsa yutyapman. Bir marta biz ko'rsatdim. Tasavvur tuzat, yo, jo'ra. Seni topib kelishga nima xalaq beryapti? Muslim. Jim o'tir, jo'ra. Do'st bo'lmadi, sizlar eng yaqin. Siz streamer aytguncha. Hozir videoda men sen ko'nglingga ozor bersam, keyin erta ha, Muslimga ko'ngliga ozor beribman deyman. Olib kel cho'chqa bolasini. Keyin bilasan nima deyman? Nima Ha, deysan? долбоёб o'zidan boshlabdi deyman. Deysan-da uncha. Demadi unday. Ertaga sarchilik. Bitta qo'ying meni. Nomard, so'kinma. Okey. Do'stlar qanday? Yo, mana montaj joyini aytyapman o'zi. Oldida orqa. Ko'chaga qaraysan. Ko'chaga O'sha yerda kesganman, sababi Somsa yeyish uchun Jizzaxga kelish kerak, a? Qarang, bir dona somsa qancha? 45 ming. Qancha? Lekin boyagi mashina haqiqatan Agar yomg'ir solganingdami? Sovuq tushayotgan yo'qda. Ne oldu? Olib kel cho'chqa bolasini. Yo'lga chiqdik, Qirg'izistonga qarab ketyapmiz. Ulug'bekdan Qarab ketyapti. Sobir akamiz. Sobir aka, qancha bilan ketyapmiz Toshkentgacha? Kelishganimizda Rustam, Assalomu alaykum. Husniddin, Odam boshi qanchadan bo'yadi aka? Birinchi program asosida ketyapmiz. Studentda hammamiz ishlaymiz. Student rejimda. Ha, ya. Na yo'q. Hammamiz sport qildik, 100 dollardan Qirg'izistonga borib kelaveramiz deb hammamiz 100 dollar ko'tarib chiqyapmiz. Kim bu? Probka boshlandi o'zi. Super skipga tushgan. Odam boshi. Bo'ladi, bo'ladi. Montaj bo'ladi, ha, kesilmaydi lekin. Odamlar qarab o'tirmaydi, bitta javobingiz. Nech pul deymi? Kelishamiz-da buni endi. Buni hozir sizda ertaga bir mingtaday odam ko'radi. Ertaga Xullas, premyerani kutasan-da, men mana bunaqa spoiler qiladigan odam emasman. Так что ertaga во сколько? Bugun chiqaraylik shuni. Yo'q, iloji yo'q. Olib kel cho'chqa Menda bolasini. rejim. Ertaga soat 8 da chiqar ekan mana. Kechqurun. Katta ishga shoshilmasang. Kalkulyator qilsam. 100%. Bitta насадка dan beri ketdingiz keyin. Do'stlar. Bormi? Yurishda насадка yurib, ko'rib turibman. Hammaga keyin. Videoni ko'rsat, jo'ra, bo'ynagini. Hozir. Bu profilda necha kishi ishlatadi, sir bo'lmasa? Bilmayman. Qanday? Qanday? YouTube'nikini aytyapsizmi? Ha? Men bir o'zim ishlataman. Aldayapsan. E, Bir kishi ishlatmaysizlar buni. Shohjahonda ham bor deysizmi? Buni necha kishilar ishlatasizlarda buni? Bugungi kunda ishlatadi. Tamam, Aldaysan-da, do'stim. Millat yetti katta Насадка ber. Ular Va ankaga shunaqa shiylar qo'yib, hozir насадка lar video ko'rsatish kerak. Akaga telefon qilish kerak. Texnospark, Texnospark. Ayam telefon. Rustam chaqiryapti, bitta qarab ber. Pastga. Makro Ha, ishlatadi men buni. qiziq kim ekan? Windows ishlatadi. И mana bu SIMOCENTRIC iOS account, iPhone. Qaysi mana Windows? Windows OS. Bilmayman. Bilmayman qanaqa u. Nay. 15 iyun kuni kirgan. O'chirib qo'ying shuni. O'chirib qo'ying. Avratga yuruvdi olib. Kerak emasmi? Nima, yurmayman avratga? Kimniki? Menimcha televizor deydi, qaysi? Yetti o'chiraman. O'chiring, похуй. Bo'ldi. 15 iyun kuni kirgan ekan. Fedya strimit. Yaxshi, zo'r обложка larni yirtib bergan emas. Nima uchun menga Uyat обложка bitta yer. Обложка lar вообще aka. Rostdan. Bitta yer. Material. Bitta yer. Lekin любой vaqt bu mashhur обложка yasagan. Bitta. Обложка ni 100 ta подписчик ing yo'q-ku seni. To'rtta yer ekan. Hozir 100 ta подписчик yig'ib taylaymiz. Yig'a olmaysan. Nimaga? Ha, yig' qani, ko'ring. Chilonxonda 560 kishi o'tiribdi. To'rtta odam ulashimiz kerak. Bu BeReal. Anavi nima? Arialda bu. Tushundim. Bunga mana bunaqa живой narsalar kerak, tushunyapsizmi? Mana bunaqa narsalar qilolmayman. Дешёвка narsalar ko'p. Yurarli seks. Real turgan yaxshi. Ha, agar sen mana bu yerga video qo'yadigan bo'lsang, alohida tayyorlab video qiladigan bo'lsang, shunda esa berishim mumkin. Yirtgan. Anka ikkita kanal olaman-da. Kecha nomerim ishlamagan, do'stim. Kecha nomer ishlamagan. Yo'q. Ha? Alloh berasiz. Запись ketyaptimi? Bitta qarab. Albatta. Запись ketyapti. Bor, ishlab kerak. Shuni bo'lsa, Shuni telefonda aytsang bo'lar-ku. Telefon ishlatib yo'q, tekshirib ko'rdik. Bo'lmasa men chiqib ketdi. Nima, bakalar aka? Bakalar. Ha, Rustam? Ulardan so'ra, men hali oldim. Bu cho'rba nega Rustam chaqiryapti? Nima qilyapti? Tepaga chiqsa akasi berasan. Kim заказ qilib ketmaysanmi sen? Tepaga chiqsa akasi berib. Boshliq. Man kanalni tek. Ke? Aka, A, ma. Tepaga chiqsa akasi. Sen bugun sizlar nima qildilar? Ikkita ovqat etgan, non bermagandan mendan non yeb qildi. Olgani yo'q. E, so'kinmanglar, e, video ketyapti. Do'st bo'laylik. Qizlar, kelinlar aloq bo'lib yashaydi. 1080 so'm. Man xirromini qaradi. Ustidan ha. Yes, Yo'q. yo'q. E, to'xta. To'xta, to'xta, men kola ichaman bugun. Hadoy. Kola ber-da, Muslim. Kola? Yana mo'maymomga tomon qaradi. Ana qarasa. Ha, хорошо. Endi sen menga ideyalarni aytishing kerak. Men hozir ideyalarni eshitishim kerak. Ne? Man bu yoqda o'tiraman. Sizlar прямой efirlarga qo'shimcha gap gapirib qo'yapsizmi? Zo'r, restoran o'chir. Xo'sh, mana. Shu ham boshlanishi. Mana shu yer boshlanishi bo'lyapti. Restoran hozir pul beraman. Ismini O'zi yozamiz. nimaga ochkisini ichmadi kecha? Shuni soat deb. Ichida odamlar Bekor yurdim. Aytdi, Bunda ishlaydi. Oxirgi bu biz yaxshi. Ha, shu birinchisi. Ketyapmiz. Хорошо. Mirbozorga ketyapmiz. Mirbozorga sen. Bo'ldi. Bu birinchisi ekan. 45. Ha, bu ikkinchisi ekan. 30. Harom, 58. Ko'tarmi? Не люблю. Ha. Men kaptarlar biz qo'nim bor edi, shu lokatsiyani oldida. Tushunayapsiz, shu yerda tushirib olgandim kaptarim. Qabila bo'yi kattalar. Qabila. Qabilamiz. Qabila bo'yi. Qabilamiz. Qonunga chamamansan bolani. San o'shing san. Uni O'shing aytib yeyman. sanlaring. San bilan odam bilan, san bilan teshqan bilasizmi? Kechirasiz. Okey. Katta katta chiqdi. Okey, anaqa. Ana qarada harom. Endi qarg'averma jo'ramaydi. Endi qarg'avermaydi. 8. Buni ursa. Mehri qo'l tegmaydi. 15, 18 kiritam, 19 Mana shu yerda men o'zimni olaman. Ha. 9ta bo'lsa, Hali bor ekan-ku. 48, 50. qisqasi bitta risk qilaman. Videoni o'chir, jo'ra. Men ham qo'yaman, do'stim nimaga achchisini ichmadi? Savol. Bloger. Kechasi 7 bo'lyapti, do'stim nimaga achchisini ichmadi? Tili bormi? Bittasiga tili. Ikkitasi. Uzoq qaysi bersa. Topaman men. Natijali. Mana shu ko'nglim ki menga chet qilib bering. To'g'risi sen bo'laman. Var chiqarasan zotingni. Men chiqaraman zotingni. Yes, sovuq ha. Hozir sovuq. Ye.